Yevrokamaz puliga 100% radniy holatda turgan 2015-yil Mansilar topib qo'ydim. Texnika qiziq bo'lsa bitta like bosib, videoni oxirigacha ko'rib tursalaring ma'lumot beraman. 100% radniy holatda turgan Mansilar 26280 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Zavoddan chiqqanicha faqat g'isht tashiydi, ortiqcha og'ir yuklar tashimagan, ha, hoji aka? Yo'q. Motorlari ham radniy holatda bir marta ko'rsatib qildim dedingiz-a? Ko'rsatib qilingan. Injektorlari-chi? Injektorlar ham qator ko'rsatilgan, yaxshi yurishi. Lekin ko'rsatib olish kerak, ha. Korobkalarda skosdan tashlamaydi. Yo'q. O'zini o'sha zev korobkasi radniy holatda ochilmagan, tayilmagan. Faqat shu motor bir marta yo'q. ko'rsatib qilingan xolos, ha? Ko'rsatib qilingan. Suvmi, antifrizmi? Suvga o'xshayapti. Yo'q. Antifriz yo'qalanib ketgan desa. Kabinalari DTP bo'lmagan mana. Oldiga ikkita yangi balon taqishgan mana. 90% atrofida turibdi, to'g'rimi hoji aka? Ramalarga umuman tresheniya tushib, manlarga ayniqsa begona narsa. Hozir endi faqat g'isht toshyapti xolos, ha? Bir mashina g'isht boradi bir kunda, ha. Qancha yuradi bir kunda? Bir reys xolosmi g'isht? Bir reys Marg'ilon, Farg'ona g'isht boradi. 15-20 kilometr yurgan xolos bir kunda. Shu bilan turadi. Faqat g'isht boradi. Bir kunda bir reys chiqiladi, turadi, shu ha? Endi lekin holati yaxshi turibdi. Energiya akkumulyatorlari ham o'ziniki shekilli, ha? Hozir aka, almashmaganga o'xshayapti. Qo'yili. Orqa balonlari 50% atrofida ekan lekin. Ko'ringlar. Hozir loyda o'sha kam g'isht zavodining yo'liga suv sepishgan ekan, mana loy bo'lib turibdi. Shuning uchun tishning orasiga loy kirib qolibdi balonlarni. 50% bu tomonlari bir 30-40% ham chiqargan, ha? 50 chiqarildi. Ha, mana buni. Ha, 50 ekan. Bir yil sezonda oladi balonlar. Resorlari yechilmagan ekan umuman, ha, hoji aka. Shunaqa, yani odam bir mashina g'isht boradi, qo'ppadi mashinani. Shu bilan turaveradi. Mana tiniqligini ko'ringlar mana, haqiqatan. Lekin orqa bortlari ham zo'r turibdi mana. Umuman shishka yo'q. Qoyil. O'zini dizel holatida 100% radniy holatda turibdi mana ko'ringlar. Hech qayeri ochilmagan, faqatgina shu motorni bir marta ochib, ko'rsatib qilingan ekan xolos. Korobkalar ham ochilmagan, moslar ham umuman ochilmaydi o'zi bu texnikaniki. Ходовой sistemasi juda ham pishiq. Kabinalari mana 100% radniy holatda turibdi ko'ringlar. Afishkalari radniy turibdi. Chexol poli qilib qo'yishdi lekin ko'ringlar. Mashinaning holati zo'r turibdi. Faqatgina pishgan g'isht tashirgan xolos. Bir kunda bir reys bo'ldi. Boshqa ish qilmaydi. Mana g'isht zavodi oldida turibman. Yurgan probegi 110 000 kilometr yurgan ekan. Shundan keyin ishlagan yo'q, uka. Shu 150 000 atrofi hisoblavering deyishyapti. Mana 110 594 da o'chgan ekan probegi. 2 yil bo'lib olishganiga shu 150 000 da atrofini mo'ljallavering deyishdi. Endi kelib yana o'zlarini bir qator ko'rib olasizlar. Mashalloh. Sal gaz bosib olgan ekan. Juda bir past ishlaydi motori, tixa ishlaydi. Endi ozgina tutash bor, chunki bugun yurgan yo'q, biz kelib yurgizdik, qizigan yo'q. Yuki bilan tutamaydim aka yo'lda. Tutamaydi deyishyapti. Endi injektorlarni bir qator ko'rsatib olsalaring ham bo'laveradi. $7000 so'rashyapti, naqd bilan kelsalaring, xudo xolasa o'tib beradigan, savdolashadigan joyi bor. Bu video roligimizni 100% radniy holatda turgan Mansilar olaman deb turgan do'stingizga sirosni tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Imkon servis kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana barcha turdagi texnikalar, narxlari haqida ma'lumot olib turasizlar.